Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana biz Yarmani TV kanali homiysi Smart Center savdo majmuasi. Bugun savobli ishga qo'l urdik. Xurmo, arab xurmosi va suvni savobga tarqatishni boshladik. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Albatta, tutgan ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Muborak bo'lsin. Mana Yerra. Ana xurmo bilan och bo'lasiz, to'g'ri? Yerra. Qarana yaxshi o'tasizlar. Mana aka, qarana yaxshi muborak bo'lsin aka. To'g'ri, ro'zalaringiz qabul bo'lsin. Omon bo'ling. Ro'zalaringiz qabul bo'lsin aka. Amin. Yana suv bo'lsin. May. Assalomu alaykum. Ro'zamisiz aka? Ro'zalaringiz qabul bo'lsin aka.